بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وإمامنا وأستاذنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بز مقاصد الشريعة درسنا دوام الترامس مقاصد الشريعة ديانا بو شريعتنا بزجا بز يراتش لكدان عموما شريعة بزجا الله سبحانه وتعالى طرفدان حكملر كيلش لكدا بيروقلر وقيتارغلر كيلش لكدان تتكن مقصدلر نظر دا تتوب جابرامس مقاصد الشريعة shariatning maqsadlarini bilishlik bizni dinda ancha bir faqih bo'lishligimizga ba'zi bir o'zimizda chigal bo'lib turgan masalalarni ochilishligiga olib keladi. Bu darsimiz boshqa darslardan ko'ra farqliroq, ya'ni darsimiz da'vat uslubida emas, balki bu dars uslubida bo'lganligi uchun balkim ba'zi kishilarga bu narsa og'irroq tuyulishligi mumkin. Lekin buni ko'proq darsni sharhlashligimiz bilan va osonlashtirishligimiz bilan inshaalloh Allohdan madad so'rab va bunga albatta ochiq bir qalblar bilan quloq solishlik bilan inshaalloh shunchalik bo'ladi. Ko'proq bir qoidani aytamiz va shu qoidalarga misollar keltiramiz ko'proqki, toki bu narsa yetib borib tushunchali bo'lishligimiz uchun. Huzayfat ibn al-Yaman radhiyallohu anhu aytganlari kabi, agarda kimki dinini tushunsa fitnaga tushmaydi deganlar. Biz agar dinimizni yaxshi tushunadigan bo'lsak, fitnadan saqlanishligimizga sabab bo'ladi bu narsa. Avvalambor Alloh subhanahu va taolo fitnalardan saqlasin. Zohir bo'lgan, botin bo'lgan har bir fitnalardan saqlasin. Bu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislari, kimgaki Alloh subhanahu va taolo agar yaxshilikni xohlasa, dinida faqih qilib tushunchali qilib qo'yadi deganlar. Alloh taolo hammamizni faqihlardan qilsin. Sahobalar deyarli aksari faqih kishilar edi. Ya'ni ular dinini tushungan kishilar edi. Chunki ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shogirdlari edi. Ular dinda Alloh subhanahu va taolo ulardan nimani maqsad qilgan ekanligini, shariat nima uchun kelgani, ular kimga ergashgan, o'zlari kim ekanligini yaxshi bilishadi. Bizning muammomizdan biri, biz o'zi birinchidan o'zimizni huviyamiz deganday, hali arab tilida aytganda, o'zimizni kimligimizni yaxshi bilmaymiz. Alloh subhanahu va taoloni tanigandan keyin, inson o'zini tanigandan keyin Allohning shariatini yaxshi bilsa, maqsad o'zi shu. Alloh taolo insonlarni va jinlarni ibodat uchun yaratdim deb aytgan. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Ularni hayotda faqat yashab, bola chaqa ko'paytirib, yashab, qornini to'yg'azib yurishlik uchun yaratmagan. Aynan shu ma'noni yo'q qilishlik uchun Alloh taolo aytadiki, ma uridu minhum min rizqin va ma uridu an yut'imun. Men ulardan rizq so'ramayman odamlardan va ular meni taomlantirishligini xohlamayman. Zero Alloh subhanahu va taolo o'zi Razzoq bo'lgan quvvatlik, butun kuch quvvat uning qo'lida bo'lgan zot. Biz Alloh subhanahu va taoloning shariatini o'rganishligimiz hammamizga vojib bo'ladi. Xoh o'qib o'rganaylik, xoh uni eshitib o'rganaylik. Bu narsa juda ham mu'min kishiga muhim narsa. Shariatni bilishlik va tushunishlik. Bir umr o'zimizga ummiylikni, avomlikni lozim tutib, o'sha holatimizga rozi bo'lib yashaymizmi? O'zi boshidan o'zi nozil bo'lgan sura Iqro surasi bilan nozil bo'ldi. O'qigin. Ta'lim olgin. Afsuski bir qancha vaqtlarimizni biz ta'lim olmasdan, dinimizni tushunmasdan yuribmiz ko'pchilik odamlar. Illa man rahima robbi ya'ni. Mana shu uchun ilm majlislariga qatnashishlik, iloji boricha ochiq bir qalb bilan quloq solishlik, bilmaganlarni so'rab o'rganishlik, bu narsa har bir mu'min kishini vojibi bo'ladi. Fas'alu ahlaz-zikri in kuntum la ta'lamun. Alloh taolo aytganki, agar sizlar bilmaydigan bo'lsanglar, ahli zikrdan biladigan kishilardan so'ranglar degan. Ta'lim olishlik farzi ayin bo'lgan narsa har bir kishiga. Lekin afsuski ko'pchilik mu'min kishilar ta'lim olishlik xuddi muayyan bir kishilarning vazifasiday qarab, uni bir chekiga surib qo'yib, musulmon bo'lib iltizomga kirganligiga necha yillar, 10 yildan oshgan, 20 yildan oshgan bo'lishligiga qaramasdan dinida biror bir narsani yaxshi tushunmasdan yurgan kishilar bor. Shuning uchun bu narsaga Alloh taolodan avvalo madad so'rab, sabablarni ushlab ilm o'rganishlikka harakat qilamiz. Biz o'tgan darsimizda to'xtat qilganimizda gapirdikki, shariatni bizdan maqsad qilgan narsasi asosan 4 ta maqsadni
katta katta maqsadlarni aytdik. Birinchisi, shariat bizga nima uchun keldi? Mana shunga javob, kechagi darsimiz shuni javobi bilan o'tdi. Shariat bizga nima uchun keldi? Buni qisqacha javobi foyda keltirishlik uchun. Foydani olib kelish va ziyonni ketkazishlik uchun shariat keldi bizga. Ya'ni shariatda kelgan buyruqlar va qaytariqlar har biri foyda ziyon bilan o'lchangan narsalar. Nimagaki buyurilgan bo'lsa bilingki, o'sha foyda nimadan qaytarilgan bo'lsa bilingki, o'sha narsa ziyon. Lekin bir narsani yaxshi bilishligimiz kerak, bu qoidaga o'xshagan narsa biz uchun foyda ziyon shar'iy ko'zoynak bilan qarab o'lchanishligi kerak. Bo'lmasa aslida foyda deganda masalan buzuqchilik ishlarini qilayotgan odamlar ham foyda qilyapman degan da'vo bilan qiladi. O'g'irlik qilyapman qiladigan odamlar ham farzandlarimni boqayapman. Men shuni orqasida meni orqamdan boshqa odamlar rizqlanib turibdi, foydam tegyapti boshqalarga degan bahona bilan qiladi. Va hokazo. Har qanday fujurni qilgan odamni ham o'ziga yarasha bir shubhasi, bir botildan bo'lgan aqidasi bo'ladi. Demak, bu narsada bizda to'xtalinadigan joyi bu shariatni qarashligi bilan shariat ko'zoynagi bilan qarashligimiz kerak. Ya'ni dunyoviy foydalar oxiratda foyda keltirishligi bilan katta kichikligi bo'ladi. Ya'ni dunyoviy foydalarni katta yoki kichikligi oxiratdagi samarasiga qarab bo'ladi. Nima uchun namoz o'qishlik juda ham katta amal hisoblandi? Eng katta amallardan, islom rukunlaridan. Chunki buni foydasi dunyoda ham, oxiratda ham buni foydasi juda katta buni. Mana shu uchun ham bu narsa ta'kidlik qilib juda ko'p joylarda bu narsa buyurilgan. Kecha darsimizda shu maqsadlardan birinchisi, ya'ni shariat bizga nima uchun keldi degan narsani sharhladik. O'zi asli shariy maqsadlar 4 ta katta maqsadlar. Birinchisi shariat nima uchun kelgan? Shariat odamlarga foyda olib kelishlik uchun kelgan. Ikkinchisi shariy maqsadlar shariat bizga odamlarga tushuntirishlik uchun keldi. Bugungi sharhlaydigan narsamiz inshaalloh bu. Buni inshaalloh ko'p sharhlaymiz, keyin tushunarli bo'ladi. Uchinchisi shariat bizga kelishligidan maqsad odamlarga taklif, ya'ni yuklash, nimanidir buyurish uchun keldi. Shunchaki xabar berib qo'yishlik emas. Masalan, Qur'onda qancha xabarlar keldi? Shu xabarlarni aytishlikdan maqsad nima? Bani Isroil haqida xabar beradi yoki boshqa xabarlar beradi. Uni aytishlikdan maqsad nima? Shunchaki bir vaqtichoqlik qilib turib, zerikib ketdik, bir gapirib bering deganday bo'ladimi? Nima uchun bizga qissalar aytilinadi? Nima uchun shariat bizga bir narsani o'tgan ummatlarda qaysi bir ummatlarni halok bo'lib ketganligini aytadi? Jannat haqida so'z ketadi masalan yoki do'zax haqida so'z ketadi. Nega? Bularni aytishlikdan maqsad bizga shariat nimanidir yuk ustimizga yuklayapti, shuni xohlagan shariat. Shunday bir islomshunos sifatida o'rganib qo'yishlik uchun tarixni o'qishlikda masalan o'qib, bir Muhammad degan odam o'tgan ekan, falon hijriy yilda o'tgan ekan, ashablari bo'lgan ekan, juda kuchli qaytmas odamlar bo'lgan ekan. Unday bo'lgan ekan, bunday bo'lgan ekan degan tarixiy bir voqea sifatida o'rganib shunday tashab qo'yishlik uchun kelmadi shariat. Har bir aytilgan shariatni gapida biz uchun katta bir ibratlar va biz uchun katta mas'uliyatlar bor. Yetyaptimi bizga? Albatta bizga mas'uliyat kelib tushdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'da ummatga o'shanda xutba qilgan paytlarda Xutbatul Vado, ya'ni vidolashuv xutbasi degan mashhur xutbada Rasululloh aytdilarki, yetkizdimmi dedilar. Yetkizdimmi deb so'raganda odamlar ha yetkizdingiz deganda Allohumma fashhad deganlar. Qo'llarini osmonga ko'tarib Allohumma fashhad deganlar. Odamlarga guvoh bo'l, men yetkizdim degan. Demak, Rasulullohning hadislarini eshitgan vaqtimizda biz boshqa bir oddiy odamning gapini eshitgandek bo'lmasligimiz kerak. La taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ibadikum ba'da oyatini ba'zi tafsirlarida, ya'ni Rasulullohni chaqirig'ini sizlar bir-birlaringizni chaqirig'idek qilmanglar. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ey iymon keltirgan kishilar, agarda sizlarni Rasululloh bir narsaga chaqirsa, Alloh bir narsaga chaqirsa, sizlar albatta javob beringlar. Istajibu lillahi walirrasul, Alloh va rasuliga javob beringlar. Ya'ni bizga ya ayyuhallazina amanu dedimi, bizga bilingki uni orqasidan nimadir keladi, bir buyruq yo qaytariq, muhim bir narsa keladi uni ortidan. Bekordan bekorga bizda Qur'onda shuncha gaplar shunday o'qib, yodlab qo'yib qo'yilgan narsa emas bu. Afsuski, mana shu maqsadni tushunmaslikdan qancha qorilar, minglagan qorilar
minglagan marotabalab o'qigan qorilar 7000 marta o'qibdi, falonchi qori 8000 marta o'qibdi Qur'onni, shuncha ming marta o'qibdi degan qorilar o'sha Qur'ondan bizdan talab qilingan narsani tushunmasdan hayotdan o'tib ketishyapti. O'zlari ham tushunmaydi, odamlarga ham bir tushunmagandan birovga qanday tushuntiradi odam. Shariatning maqsadi bizdan bizni ustimizga nimanidir yuklashni xohlagan. Buni inshaalloh keyingi nimada tushuntiramiz darsda. Va oxirgisi shariat ustunga yuklanilgan narsani qilishligimizni xohladi. Mujarrad shunday aytib qo'ymadi. Shuning uchun ham bizni qo'limizdan kelmaydigan narsani yuklamadi. Shariat aytmadiki, mana tog'ni joyidan ko'tarib bu yoqqa olib qo'y demadi. Namoz o'qidi buyurdi, namoz o'qishlik kim qodir bo'lsa o'shanga aytdi. Majnunlar, yosh bolalar bu narsadan taklifdan soqit bo'ldi. Va qiynalgan odamlar agar turib o'qishlikka qodir bo'lmasangiz, o'tirib o'qishligingiz, tahoratga qodir bo'lmasangiz tayammum qiling. Va hokazo. Yengillatishliklarni berdi, maqsad shu odam aytganini qilsin. Qila olsin shu narsani. Qila oladigan narsani aytib shu narsani shariat talab qildiki bizdan qilishligimizni. Mana shuni xohladi shariat bizdan. Inshaalloh bu narsalar keyingi darslarimizda tushuntiriladigan narsa. O'tgan darsimizda biz birinchi shariatning maqsadi, yana takror aytamiz, shariatning birinchi maqsadi bizdan nimani xohladi, bizga nimani keltirdi? Foyda va ziyon. Maslaha va mafsada deb aytdik arab tilida buni. Maslaha ya'ni foyda, mafsada ziyon. Va bu narsa asosan eng katta 3 qismga bo'linadi deb aytdik. Zaruratlar va hojiyatlar va tahsinotlar. Zarurat deganda nima ekan u? Zarurat degani agar u bo'lmasa hayot nizomi buzilib ketadigan narsa. Buni yaxshi tushunib oling, sizga boshqa narsani xuddi tushunmadan hisoblab ketaverasiz. Agar o'sha narsa bo'lmasa, hayotning nizomi buziladi. Yoki u hayot buzilib ketmasa ham, u hayotni boridan yo'g'i yaxshi bo'ladi. Bu hayotni boridan yo'q, ana shu narsa zarurat deyiladi. Yo inson o'lib yo'qolib ketadi, yoki bo'lmasa o'lib yo'qolib ketmasa ham qiyinchilik holatiga tushib, juda ham tanglik holatiga tushib ketadi. U hayotni nizomi tamoman buziladi. Bu zaruratlar deyiladi. Va ikkinchisi hojatlar, u hojatlar agar u hoji narsalar bo'lmasa, hojiyatlar bo'lmasa inson hayoti to'xtab qolmaydi. Lekin inson qattiq bir xarajga siqilishlikka tushib qoladi. Va uchinchisi tahsinotlar. Agar u bo'lmasa hayot to'xtab ham qolmaydi, inson qiynalib ham qolmaydi, lekin bo'lsa yaxshi. Buni masalan biz uyni misol qilib aytayotgan bo'lsak, masalan sovuq o'lkalarda yashaydigan kishilar uchun uy zarurat narsa hisoblanadi. Agar shu uy bo'lmasa, hayot nizomi to'xtaydi. Va uyni hojatlardan biri nimani aytish mumkin? Masalan, uy jihozlaridan nima hojatga kiradi? Masalan, gilam. Gilami yo'q bo'lgan uyda yashash mumkin, lekin qiynalib qoladi odam. Hozirgi turishimizda gilamlar biz uchun hojat hisoblanadi. Bu gilam bo'lmasa ham, masalan, har bir odam tashqaridan bir karton bir narsalar olib kelib, tagiga tashab o'tirib, ubuqib, eplashtirib o'tirsa bo'lardi, lekin qiyinchilik, xaraj. Hamma joy to'zib ketadi, yana olib kirgan narsani hamma olib chiqib ketish kerak, kimdir qolib ketadi, boshqa mana shunaqangi narsalar hamma biladigan bir xaraj hosil bo'ladi. Va tahsinotlar degani uyni misolida aytsak, masalan uyni bo'yoqlari yoki har xil ranglar, naqshlar, bezaklar, bu narsalar uyni tahsinoti hisoblanadi. Yoki masalan uy bo'lishligi o'zi zaruriy bo'lsa, uy bo'lishligi uni lifti bo'lishligi, masalan bir 10-chi etajda bir odam yashaydi. 10-chi etajda bo'lsa ham uy bo'lsa bo'ldi. Zarurati shu bilan qoplanadi. Lekin u uyni 10-chi etajda bo'lgandan keyin unga liftga hojati bor uni. O'sha lifti bo'lmasa u qiynalib qoladi. Bozordan bir narsalar olib keladi, qopimini 10-chi etajga ko'tarib chiqish kerak. Har kuni 5 vaqt namozga 10-chi etajdan chiqib tushish kerak. Bu o'z-o'zidan insonda qiyinchilikni keltirib tug'diradimi yo'qmi? Qiyinchilik keltirib chiqaradi. Mana bu o'sha liftni bo'lishligi hojatga kiradi. Endi uyini bir yaxshi, go'zal bir holatda bo'lishligi, quyosh tushadigan bo'lishligi ba'zan hojat bo'ladi, ba'zan tahsinot bo'ladi. Agar quyosh tushmasa, zaklab uy zak bo'layotgan bo'lsa, demak quyosh unga hojat. Yo uning farqi yo'q, tushsa tushmasa bo'layotgan bo'lsa, tushsa yaxshi yorug' bo'ladi, demak bu tahsinot bo'ladi. Mana shu shariatdagi narsalarning hammasini mana shu 3 narsa bilan o'lchanadi va bu zaruratlar 5 deb aytgan edi.
ya'ni shariatda kelib shu zaruratlarni saqlash uchun keldi shariat. Bular beshta, birinchisi dinni saqlash uchun keldi. Zaruratlarni birinchisi din, ikkinchisi nima? Nafs, uchinchisi aql, to'rtinchisi nasl, oxirgisi mol, molni saqlash uchun. Mana shu beshta narsa hayotni asoslari hisoblanadi. Agar shu beshta narsa hayotda bo'lmasa, bittasi bo'lmasa, hayot yo to'xtaydi, yo bo'lmasa u hayot juda ham nizomidan chiqib ketib qoladi. Masalan, birinchisi din bo'lmaydigan bo'lsa, hayotda nima bo'ladi? Umuman din yo'q hayotda, faraz qiling, hayotda din yo'q. Alloh taolo payg'ambar yubormadi, kitob tushirmadi. Shunday yaratib qo'ydi odamlarni. Shunday tashlab qo'ydi odamlarni. Mana shu hayotni tasavvur qiling ana endi. Qanaqangi hayotga keladi? Na halol bor, na harom bor. Na bir mezon bor. Kuchli kuchsizni ushlab bosib yeydi. Hayot tamomiy nizomidan chiqib ketib qoladi. Halol harom degan narsa bo'lmaydi. Qavm qarindoshchilik o'rtasidagi mehr-oqibat va boshqa narsalar bo'lmaydi. Hozir masalan ko'rishimiz mumkin, kofir bo'lgan odamlarda ba'zi bir axloqlarni ko'rishligingiz mumkin, lekin o'sha axloqlar ham dinlarni qoldiqlari. Masalan nasorolar yoki yahudiylar, bularni islomdan oldin dini bo'lgan ularni. O'sha o'zlarini dinlaridan ba'zi bir xuluqlar ularga kasb bo'lib qolgan. A o'shalar bilan ular o'zlaricha qonunlari bor, o'zlaricha o'rtalarida bir odatlari bor. Demak, bu dinni ta'siri bu. Agar din bo'lmaydigan bo'lsa, u hayot boridan yo'q yashib qoladi. Yoki nafsni ayting. Odam, nafs deganda bir odamni vujudini tushunamiz. Odamsiz hayotda nima kerak bor? Alloh taolo insonlarni bir yaratdi-da, tamom ularni ko'paymaydigan qilib qo'ydi. Faraz qiling, hayotga 5 milliard odamni yaratdi-da, shunday qo'yib qo'ydi, qanchadir umr berib. Ular ko'paymaydi. Qanchadir vaqtdan keyin hammasi yashab, hammasi o'lib ketadi. Demak, Allohning shariatining maqsadi bundan bunaqa bo'lmadi, ko'payishligini xohladi, chunki hayot yurish kerak. O'zidan o'zi ko'payib, Alloh xohlagan bir muddatgacha odamlar borish kerak. Va mana shuni o'rtasida imtihon bo'ladi, boshqa bo'ladi. Demak, nafs ikkinchisi bo'lmasa hayot bo'lmaydi, o'zida ma'lum narsa. Uchinchisi aql. Agar aql bo'lmayotgan bo'lsa, odamlar hammasi hayotda faraz qiling aqli yo'q. Bu hayot qanaqangi hayot bo'ladi? Hamma aqlsiz bo'lsa ko'chaga chiqsangiz. Qanday qilib mashina haydashdi-ku, u mashinani ishlab chiqarish uchun aql kerak va boshqa telefonlar ishlatish uchun boshqa. Umuman hayot to'xtaydi, hayot bo'lmaydi umuman. Xuddi hayvonlarda yashab bir nimalar bo'lib o'lib ketaveradi odamlar. Hayvondan ham ko'ra yomonroq holatga tushib qoladi. Chunki hayvonlarni aqlsiz holatda yashashligini Alloh taolo ularga sharoitini berib qo'yibdi. Hayvonlarni o'zini yeydigan, ichadiganlarini topaladi ular. Ustida kiyimi bor ularni. Aqlsiz odam kiyimni qaydan oladi? Va hokazo. To'rtinchisi bu nasl. Naslni saqlashlik boya aytganimiz, nafsni saqlashlikka o'xshab ketadi. Agar nasl ko'payishlik bo'lmasa, qavm qarindoshchilik degan narsa aniq bo'lmaydi. Kim farzandi, kim otasi uni bilib bo'lmaydi. Mana shuni saqlashlik uchun shariat nimalar qildi? Oxirgisi mol. Molsiz hech narsa bo'lmaydi. Mol deganda biz inson hayotiga kerakli bo'layotgan mana bu ustimizdagi kiyimlar ham mol deyiladi. Minib yuradigan mashinalar ham, mana shu o'tirgan narsalarimiz, hamma narsa ishlatayotgan narsamiz mol hisoblanadi. Mana shu 5 ta narsa bu zaruriy narsalar. Agar bu bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Shariat ana shu 5 ta narsani saqlash uchun keldi. Keyin bu 5 ta narsani ham o'zaro bir-biridan nimasi bor, tartibi. Masalan, mol eng oxirgi o'rinda turadi. Eng oxirgi, masalan, mol bilan din agar bir-biriga to'qnash kelib qolsa, qaysisi muqaddam qilinadi? Qaysini oldinga qo'yamiz? Dinni muqaddam qilinadi, dinni oldinga qo'yiladi. Agarda nafs bilan din ikkalasi yonma-yon kelib qolsa, qaysisini birinchi rioya qilamiz? Dinni rioya qilamiz. O'sha uchun ham Alloh yo'lida jihad qilishlikni shariat mashru qildi va mana shunda mollar, jonlar qurbon bo'ladi. Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum va anfusikum. Alloh yo'lida jihad qilasizlar mollaring bilan va jonlaring bilan. Mollar, jonlar Allohning dinini oliy qilishlik uchun qurbon qilinadi, ketadi. Demak, birinchi o'rinda tartibda din turadi. Din uchun hamma narsa qurbon qilinadi. Odamning joni ham, moli ham, hamma narsa. Va nafs, ya'ni odamning joni moldan oldin turadi.
Masalan, odam bilan agar pul bir taroziga tushib qolsa, albatta odam birinchi o'rinda turadi. Agar bir katta bir puldan katta bir mablag'i halok bo'lib ketyapti, o'shani qutqarish uchun bir kishi halok bo'lish kerak. O'shanda bu molni qutqarish uchun bir odam halok qilinmaydi. Mol ketsa ketsin, kuyib ketsin mayli yo'qolib, lekin odamni joni saqlanib qolishi kerak. Mana bu ikkinchisi. Uchinchi o'rinda turayotgani aql. Aql undan keyingisi nasl, undan keyingisi mol. Bular mana shu tartibda keladi. Bu tartibni bilishligimiz bizga hayotda ko'p narsalarni ochib beradi. Ba'zi bir narsa keladi, agar o'shani rioya qilsangiz, undan oldingisi ketib qoladi. Ko'pchilik odam mana shu narsani tushunmaganligidan o'zini jonini saqlab qolishlik uchun dinini tashlab boradi. Demak, bu shariatni maqsadini qila olmadi bu odam. Insondan maqsad qilingan narsa chiqmadi o'sha odamdan. Imtihondan sodda qilib aytsak, imtihonda yiqildi bu odam. Keyin yana bir qoida shuki, hozir biz 3 ta narsani aytdik: zaruratlar va keyin nima? Hojiyatlar, keyin tahsinotlar. Mana shu hojatlar bilan tahsinotlar zaruratlarga xizmat qiladi. Agarda zaruratni qilishlik, mana shularni qilaversa, agar zaruratlarga oborib zarurat yaxshi bo'lib boraveradi. Masalan, hozir namoz o'qishlik zaruriy narsa, ammo namoz o'qishlik uchun jamoatda o'qishlik bu tahsiniga kiradi. Jamoat namozda, jamoatda o'qishlik bu go'zal ko'rinish, shariat o'sha islomning go'zalligini ko'rsatishlik uchun jamoat namozini mashru qildi. Jamoat namozida o'qishlik namozni tahsini, ammo o'zi o'qishligi bu zaruriy narsa. Agarda shu tahsini yoki hojiy narsaga rioya qilishlik zaruriy narsani yo'qolishligiga olib kelsa, bu narsani e'tibor soqit bo'ladi, bunga amal qilinmaydi. Masalan, namozni turib o'qishlik yaxshi narsa. Bu tahsinotga kiradi, turib o'qishlik. Ammo o'tirib o'qishlikka ruxsat bor bunga. Namozni o'zini o'qishlik zarur. Endi bir xil odam borki, turib o'qiy olmaydi. Keyin namozni o'qimay qo'yaveradi. Nima uchun desa, namozni turib o'qishga bo'lmayapti, o'tirib o'qitsa ko'nglim bo'lmayapti deydi. Demak, bu holatda hozir tahsini bo'lgan narsani qila olmaganligi uchun zaruriy narsani tashlab yuboryapti. Yoki tahorat qila olmay qolgan odam tayammum qilishlikka ko'ngli bormasdan namoz o'qimay qo'yaveradi. Tayammum qilishlik, tahorat qilishlik bu tahsini narsa. Tahsini narsani qila olmay qolgandan hozir hamma tushunyapti menimcha tahsini nima degan narsada. Biz buni ko'p aytdik. Agar tushunmasanglar yana inshaalloh takror qilamiz buni. Agar mana shu narsaga rioya qilishlikni xohlab bunisi qolib ketadigan bo'lsa, tahsini bilan hoji bo'lgan hojatdagi va tahsini bo'lgan narsaga rioya qilinmaydi. Uni e'tibor soqit bo'ladi. Masalan, halol yeyishlik tahsinotlarga kiradi. Haloldan yeyishlik. Endi jonni saqlashlik nima bo'ldi bu? Zaruriyga bo'ldi. Jonni saqlashlik zaruriy bo'lgandan keyin bir joyga bordi, odam bir hojat joyiga juda ham zarurat holatiga tushib qoldi, ovqat yo'q, bitta yo cho'chqa go'shi bor, akramakumulloh, yoki bo'lmasa bir mayta bor, o'limtik. Odamda oltita ikkita ixtiyor bor: yo shu o'limtikni yeb tirik qolish kerak, yoki bo'lmasa ochidan o'lish kerak. Ochidan o'lib agarda shu tahsiniga rioya qilsa, haromni yemaydi, lekin zarurat ketadi. U zarurat nima? Uni joni halok bo'ladi. Mana shu paytda haligi tahsiniga rioya qilishlik soqit bo'ladi, unga e'tibor berilmaydi. Shu narsani yeyishlik unga muboh bo'ladi, balki vojib bo'ladi. Agarda shu narsani yemasdan ochidan o'layotgan bo'lsa, bu odam o'zini o'zi o'ldirgan hisobida bo'ladi qiyomat kunida, gunohkor bo'ladi. Mana qarang, bu narsa bizga katta bir fiqh eshigini ochib beradi bu. Inshaalloh, bu kecha biz bu o'tgan darsimizda suhbatlashmoqchi bo'lgan narsalar edi. Buni ba'zilarini aytdik va ba'zilari bizga yangilik bo'ldi menimcha. Bugungi darsimizda ikkinchi maqsad haqida gapiramiz. Ya'ni ikkinchi maqsad shuki, shariat bizga tushuntirish uchun tushuntirishlikni maqsad qildi. Shariat mukallaflarga, ya'ni mukallaf deganda umman ustiga taklif, ya'ni shariat buyruqlari uning zimmasiga tushgan odamlarga shu shariatni tushuntirishlikni maqsad qildi. O'sha uchun ham ochiq bo'lgan, juda ham haligi vozih, yorqin bo'lgan, ochiq bo'lgan arab tilida tushdi shariat bizga. Bilisanin arabiy mubin dedi shariat. Ya'ni ochiq bo'lgan, mubin sifati bilan
ya'ni juda ham ravshan ochiq bo'lgan arab tilida keldi. Arab tilida bo'lganligini ham bir hikmatlardan biri, bu asosiy maqsadlardan biri odamlarni fahmiga bu shariat yetib borishligi uchun. Shariat mana shuni maqsad qildi. Shariat bizlarga bir topishmoqqa o'xshagan narsa bo'lmadi. Yo bir raqamlar masalan, yoki bir shariatda shunday bir Qur'onni ochsangiz, Qur'onda nechinchidir betini, nechinchidir qatorini, nechinchidir nimasi harfi falon narsaga dalolat qilayotgan degan gaplarni eshitasiz. Biz shuni bilib olaylikki, shariat buni maqsad qilmagan. Nur surasini falon oyatini raqami abjad hisobi bilan hisoblanganda elektr tokini ishlab chiqargan yiliga to'g'ri kelayotgan degan to'g'ri kelib qolishlik. Qayerdan topadi bilmayman odamlar bu gaplarni. Haligi Amerikada bo'lgan portlashdi, ya'ni Tavba surasini raqamini qaysidir oyatini nimasigadir to'g'rilab chiqardi shuni ham. Shariat bu uchun nozil bo'lmadi. Buni yaxshi tushunib olaylik. Shariat bizga mana shu Qur'on Allohga ibodat qilishligimiz uchun bizga nozil bo'ldi. Undagi bir topishmoqlar, haligi lug'uz bo'lgan harflar, abjad hisobi bilan hisoblangan narsalar, bu narsani shariat bizdan xohlamadi. Va bu bilan qilgan odamlar aksar holatda yolg'on gapiradi va adashadi. Gap to'g'ri chiqib qolishligi ham mumkin. Shuning uchun ham bu narsani sahobalardan, salaf solihlardan birortasi bunaqangi qilib tafsir qilganligini ko'rmaysiz. Hozir bizda musibat bo'ldiki, Qur'onni asriy tafsir qilishlik, ya'ni shu Qur'onni hozirgi asrga moslab tafsir qilishlik degan nimalar, fikrlar ko'tarildi odamlar ichida. Bu narsa sahobalarning mutlaq hammasini johilga chiqarishlikka olib keladi. Shariat bizga tushuntirishlikni xohladimi? Shu tushuntirishlikni xohlaganligi uchun ham ochiq arab tilida tushdi. Arab tilichalik hech qaysi bir til inson qalbidagi kechinmalarni boshqa bir odamga yetkazib beradigan til yo'q arab tilichalik. Nimani xohlayapsiz, nima demoqchisiz? Juda ham so'zga boy, juda ham fasih bo'lgan, fasohatli, balog'atli arab tilida bizga shariat keldi. O'sha uchun ham shariatni olim bo'laman degan kishilar arab tilini bilmay iloji yo'q. Arab tilini o'rganmasdan turib olim bo'laman degan odam juda bir bo'lmagan narsani, ya'ni qiyin, mustahil bo'lgan narsani havas qilgan bo'ladi. Albatta bu narsa endi tushunchali bo'lib, masalan, bilmasanglar bilgan odamlardan so'ranglar deganday, arab tilini hamma bilib olavermaydi, lekin bilgan odamlardan so'rab ergashilinsa, o'sha uchun ham olim kishi albatta arab tilini bilgan bo'lishi kerak. Bo'lmasa xoyrul umuri avsatuha, umrlarni yaxshisi o'rtachasi deb turaveradi. Umr deganda arab tilida o'zbekchadagi umr emas, ishlar degani, ya'ni ishlarni yaxshisi o'rtachasi degani. Hatto o'sha o'rtacha degan gap ham arab tilida avsat kalimasi o'rtacha degan gapda ishlatilmaydi. Biz uni tarjimada o'rtachasi deymiz. U avsat degani yaxshisi degani. Vasatul janna degani jannatni eng oliysi degani. Vasatul janna va kadalika ja'alnakum ummatan wasata. Biz sizlarni o'rta ummat qildik deb tarjima qilmaymiz buni vasatoni. Vasat kalimasi ya'ni sizlarni eng zo'r ummat qildik degani. Qisqasi arab tilini tushunmagan odam bu shariatni tushunmaydi. Bilmagan odamlar agar bir shariy olimga ergashmoqchi bo'lsa, o'sha olim kishisi arab tilini mukammal bilgan odam bo'lishi kerak. Undan tashqari yana boshqa bir shartlari ham ko'p olim bo'lishligi. Qisqasi shariat bizdan xohlagan narsa, bizga shariat kelishligidan xohlagan narsa odamlarga tushuntirishlikni xohladi. Xo'sh, bu tushuntirishlik uchun shariat nimalar qildi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Nahnu ummatun ummiyya, la naktub va la nahsub. Ash-shahru hakaza va hakaza va hakaza" dedilar. Ya'ni biz ummiy ummatmiz deganlar. "Nahnu ummatun ummiyya", biz ummiy ummatmiz. Ummiy degani o'qishni, yozishni bilmaydigan odamda aytiladi. Yozmaymiz va hisob kitob qilib o'tirmaymiz. Bu Ramazon haqida aytgan gaplari, oy mana shuncha va mana shuncha 10 ta, bu shuncha degan 10 ta va mana shuncha 20 ta va mana shuncha bo'ladi deganlar. 29 kun. Ya'ni ba'zan Shabon oyi 29 kelib qolishligi mumkin. Oy ko'rinib qolsa roza tutamiz. Ba'zan Ramazon 29 kun kelishligi mumkin. Shavvolda oyini ko'rib qolsak, rozani to'xtatib, ertasi kuni hayit o'qiymiz. Bu yerda hozir biz to'xtalishligimiz kerak bo'lgan narsa Rasulullohning gaplariki, biz ummiy ummatmiz degan gapini tushunishligimiz kerak. Bu nima degani?
odamlarni ummiylikka tezlashmi bu, ilmsizlikka tezlashmi, qanday tushunishligimiz kerak? O'zi chunki hadisga e'tibor bersak, hadisni davomida o'zi sharhlab kelyapti, biz yozmaymiz va hisoblab o'tirmaymiz, oy mana shuncha mana shuncha mana shuncha deganligi, demak bizni shariatimiz ummiy odamlarga mos bo'lgan shariat degani. Shariatni tushunishlik uchun akademik bo'lishlik kerak emas, shariatni tushunishlik uchun tilshunos bo'lishlik shart emas. Shunchalik shariat bizga belgiladi, masalan namoz vaqtlarini shariat soatga belgilab qo'ymadi, chunki soatni ko'pchilikda bo'lmasligi mumkin. Soat o'sha paytda zotan o'zi yo'q edi, rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelgan paytda odamlar soat ishlatmasdi. Hamma biladigan, hammaga ko'riladigan quyoshni soat qilib qo'ydi. Agar quyosh chiqsa bo'ldi, bomdod namozining vaqti tugadi, hamma ko'radi quyosh chiqqanligini. Subuh yorishdimi, tamom, fajr boshlandi, ro'za tutish o'sha paytdan bo'lishi kerak. Qiyomga kelgan paytda qiyomdan quyosh og'dimi, zavol bo'ldimi, peshin vaqti boshlandi degani. Soyasi ikki barvordan oshgandan keyin asr vaqti boshlandi, quyosh botgandan keyin asr tugadi, shom boshlandi va hokazo. Ya'ni buni ummiy odamlar, o'qish yozishni bilmagan sodda avom odamlar biladimi yo'qmi? Ramazon ro'zasini tutishlikni oyga bog'lab qo'ydi. O'sha uchun ham buni hisoblar bo'yicha ramazonni e'lon qilgan odamlar juda qattiq xato qilgan bo'ladi, shariatni maqsadini tushunmagan bo'ladi. Shariatni maqsadi mana shu ummiy bo'lgan odamlarga xitob qildi, mana shu bilan hisob kitob qilishligimiz kerak bo'ladi. Oyni ko'rsa sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi dedi. Oyni ko'rib ro'za tutinglar, oyni ko'rib ro'zalaringni ochinglar. Fa in ghumma alaykum fa akmilu sha'bana 30. Agar bulut bo'lib qolsa, oyni ko'rolmay qolsalaring, sha'bonni 30 kun komil qilinglar dedilar. Mana buni avom odamlar ham biladi. Demak, nahnu ummatun ummiya deganliklari, bizni shariatimiz ummiylarga mos shariat degani. Alladina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Qur'onda keladiki, bizni ummatni kimligini Alloh taolo tanitgan paytda ular ummiy bo'lgan payg'ambarga ergashadi deb kelgan. Bizni yo'lboshchimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummiy kishilar, o'qishni yozishni bilmagan odamlar. Bu kishini shariati mana shu o'qish yozishni bilmagan odamlarga mos shariatni keltirdi. Shunday bir oson shariatki, bu'istu bil hanifiyati samha dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Men juda ham oson, mos, qulay bo'lgan shariat bilan yuborilindim. Shunchalik osonki, hamma ummiylar, chollar, kampirlar, yoshlar, endi balog'atga yetgan odamlar, aqlini endi tanigan bolalarga agar shariatni tushuntirsangiz, tushunib ketaveradi. Quyosh chiqsa bo'ldi, bomdod namozi o'tib ketdi. Quyosh botdi, bo'ldi, asr namozi tugaydi desangiz, kim tushunmaydi bu narsani? Mana bunday shariat shunchalik oson bo'lib keldi. Yana biz shariatni kuzatishligimiz mumkinki, ya'ni biz hozir aytayotgan narsa nima, yana takror aytamiz, shariatni kelishligidan shariat nimani maqsad qildi? Odamlarga tushuntirishlikni maqsad qildi, tushunmay qolishlikni maqsad qilmadi. Mana shundan kelib chiqib, aqidada deysizmi, amaliyotlarda deysizmi, bu juda ham oddiy, sodda bo'lgan narsalarni shariat bizga keltirdi. Aqidada juda ham sodda, hattoki Imom Ahmad rahimahulloh va boshqa imomlardan naql qilinadiki, eng e'tiqodni yaxshisi kampirlarni e'tiqodi degan. Ya'ni meni kampirlar, chollarni e'tiqodi ajablantiradi degan. Qanaqasiga? Ular aqidadagi chigal masalalarga kirmaydi. Allohni o'zi kechirsin, o'zi biladi deydi. Bir kishi Ka'bani tavof qilyapti, duo qilyapti ekan. Ey Alloh, nima deyishni ham bilmayman, o'zing bilib beraver deyapti. Duoni qarang, jomiyligini, buni duo hamma narsani jamlab olyaptida. O'zing bilib beraver, nima kerakligini menga deyapti. Joyiga keldim so'rash uchun. Ana shu iymon ajablantiradi meni degan. Alloh qayerda desa, Alloh tepada deydi. Alloh taolo tepamizda. Alloh taolo hamma narsani ko'rib turibdi. Uni sifatlarga kir, undagi xiloflar. Qani bitta kampirni ushlab aytingki, Mu'tazillarni 5 ta aqidadagi aslini aytib bering deydi. Kimni deydi? Mu'tazil. Ana Imom Ahmad rahimahullohga oxirgi o'sha aytgan gaplari meni iymon, kampirlarni iymon ajablantirdi. Imom G'azzoliy rahimahulloh ilmi kalomda shug'ullangan chavandozlardan. Oxirgi o'lish paytida Buxoriyni quchoqlab bo'lgan ekanlar. Sahih Buxoriyni kitobini, ya'ni Sahih Buxoriyni kitobini quchoqlab yig'lab aytar ekanlarki, men umrimni zoyi ketkizdim degan. Agarda sizlar meni tajriba qilganimdek tajriba qilganlaringda, men bilganday bilardinglar,
men ana Nisoburni kampirlarni e'tiqodida o'lyapman degan. Nisoburni, ya'ni Nisobur Irondagi Nisobur. Nisoburni kampirlarni e'tiqodida bu narsa juda ham sodda, oddiy bo'lgan aqida mana shunday oddiy narsa. Alloh subhanahu va taolo juda ham vodih hamma odamning qalbida bo'lgan mana shunday narsalarni bizga Qur'onda tanitdi. Qur'onni o'qisak, agar tushunadigan odam tushuntirsa, hamma tushunadi. Nahnu ummatun ummiya. Biz ummat o'laroq ummiymiz degani, bizni ummatimiz, bizni dinimiz ummiy odamlarga mos bo'lgan shariat bu degani. Yana takror aytamiz, bu shariatga amal qilishlik uchun akademik bu falon choyda 10 yil o'qib ke, u bu degan gap kerak emas. Bugun musulmon bo'ldingizmi? Bugun qilib ketaverasiz. Tahorat nima qilsa sinadi, hamma biladi. Qanday tahorat qilish kerak? Bir marta hozir men sizga tahoratni ko'rsatib bersam, hamma odam o'shanday tahorat qilib ketaveradi. U qanday qilish kerak, bunday qilish kerak, qo'lni yurg'izganda qanday aylantirib, qanday yurg'izish kerak? Bunaqa narsa yo'q biz shariatda. Qo'lingni yuv, oyog'ingni yuv, tozalab yuv bo'ldi. Nahnu ummatun ummiya. Mana bu narsadan agar shariatdagi ko'p ahkomlarni o'qib o'rganib qaraydigan bo'lsak, shariatni bizdan qilgan maqsadi tushuntirishlikni maqsad qilgan ekan. Mana shuning uchun ham ilmi kalom degan bir balo chiqqan bizning ummatimizga. O'sha ilmi kalomda shug'ullangan odamlarga qarasangiz, Abu Hanifa rahimahulloh ilmi kalom bilan shug'ullanganlar boshda. Keyin ilmi kalomni tashlab, u kishini o'zi asli bu ilmga qaytishliklarini sababi ham shu bo'lgan deyiladi. Munozaralarni juda ham yaxshi ko'radigan, o'sha majlislarda ilmi kalom bilan hammani yengadigan kishi bo'lgan ekan. Bir kuni masjiddan chiqib turgan paytlarda bir kampir kelib turib, bir masala to'g'risida so'ragan Abu Hanifadan. Men bilmadim bu masalani. Kirib Hammod ibn Sulaymon shayx masjidda o'tiribdi, kirib so'rab chiqing degan, lekin chiqishingizda nima deganligini menga ham ayting, men ham bilib olayin degan. Kampir kirib ketib, shayxdan so'ragan, xursand bo'lib qaytib chiqqan. Nima dedi shayx deganda, ha Alloh rozi bo'lsin, mana shunday deb javob berdi. Bo'ldi, bilib oldim deb ketgandan keyin Abu Hanifa o'ziga aytgan ekanki, sen nima qilib yuribsan hayotda yashab, shu masalani bilmasang. Majlislarda o'tirib, tortishasan, odamlarga kerakli bo'lgan masalani bilmasang nima qilib yuribsan deb o'sha joydan tavba qilib, ilmi kalomni shu yig'ishtirib qo'yib, Hammod ibn Sulaymonning oldida o'tirib dars olishni boshlagan. Va Abu Hanifaday ummatning imomi bo'lib yetishib chiqqanlar. Demak, biz ummiy ummatmiz. Shofiy rahimahullohni oldilariga bir kishi kelib turib, Shofiyni oldiga kelib turib, yulduzlar to'g'risida so'ragan ekan, falon yulduz qachon chiqadi, qachon botadi deb. Shunda Imom Shofiy aytgan, bilmadim deganlar. Shuni o'ylab ko'rmagan ekanman. Keyin to'xta, o'zi tahoratni nimalar qilish kerakligini, farzini bilasanmi desa, bilmas ekan baykor. Sen nimaga o'zingga kerakli bo'lgan narsani so'ramasdan yulduzlar so'rayapsan degan. Odamlarga kerakli bo'lgan narsa shu o'zi. Odamlarga nima kerakli bo'lsa, shariat shu narsani olib keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hudaybiya kuni, Hudaybiyani bilasizlar, Makka mushriklari bilan sulh tuzilgan unda musulmonlar uchun juda katta bir voqea hisoblanadi Hudaybiya sulhi. Ular Madinadan umra qilamiz deb turib Makkaga kelib, Hudaybiyaga kelib, kofirlar ularni man qilib Makkaga kirgizmaymiz deb, keyin Suhayl ibn Amr kelgandan keyin o'rtalarida sulh yozilib, musulmonlar bilan mushriklar o'rtasida sulh tuzilib bo'lgandan keyin hamma o'sha kechasi uxladi, ertalab turganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo gapirdi bugun dedilar. Alloh taolo gapirdi deganda nima deb o'ylaydi odamlar? Nima haqda gapirgan bo'lishi mumkin? Xayolga kelayotgan narsa, endi ishimiz nima bo'lar ekan? Bu siyosiy narsa bo'lyapti, katta ummatning ishi bo'lyapti u yerda. Alloh taolo gapirgan bo'lsa, muhim narsa nima haqda gapirgan bo'ladi? Alloh taolo gapirdi dedilar. Bugun o'sha kechasi yomg'ir yoqqan bo'lgan. Ertalab bandalarimdan odamlardan bir toifasi kofir bo'lib uyg'ondi, bir toifasi mu'min bo'lib uyg'ondi. Ammo mu'min bo'lganlari kimda-kim Allohning fazli bilan yomg'ir yog'dirildi bizga desa, u Allohga mu'min, yulduzlarga kofir bo'lgan bo'ladi. Ammo kimda-kim yulduzlar bilan yomg'ir yog'dirildi bizga desa, Allohga kofir bo'lgan bo'ladi, yulduzlarga iymon keltirgan bo'ladi. Alloh taolo mana shunday deb gapirdi-ki, bu sahobalar bu narsani eshitgandan keyin, buni o'ylab ko'ringda, hozir odamlarning qalbida juda katta sinish paydo bo'lyapti. Ka'baga kirmasdan qaytib ketyapti.
Ka'baga kirmasdan qaytib ketyapti. Ular hatto Umar ibn Xattob u yerda istirobga tushib qolganlar. Rasululloh aytdilarki, men tushimda umra qilayotganligimni, Ka'bani tavof qilyapman ekan dedilar. Abu Bakrga aytganlarida Abu Bakr xursand bo'ldilar. Umarga aytdilar ki, Rasululloh aytyapti, bo'ldi Rasululloh aytgan bo'lsa tamom umra hammaga umra bor ekan shu yil. Mana shu ishonch bilan keldi ular. Endi qaytib ketamiz degan paytlarida umra qilmasdan qaytib ketish kerak. Umar aytdiki, Abu Bakrga rostdan ham Rasululloh tushida ko'rganmidi deganda, ha rostdan ko'rdim dedilar. Nimaga bo'lmasa qaytib ketyapmiz degan. A Rasululloh tushlarida ko'rgan bo'lsalar shu yil qilamiz degan yo'q edi-ku degan. Rasulullohni oldiga borib aytganlarda, ey Rasululloh, siz haqiqatan ham tushingizda ko'rdingizmi shu narsani deganda, tushimda ko'rdim. Lekin men senga aytmadim-ku shu yil qilasan deb. Lekin sen umra qilasan dedilar. Bu yil bo'lmasa narigi yil qilamiz. Ya'ni bu bo'ldi ham. Narigi yilida o'zi Makka fath bo'lib turib, undan keyin tamom katta fathlar bo'lib ketdi. Ya'ni o'sha joyda aytmoqchimizki, yil haligi yomg'ir yoqqanligida Allohning fazli bilan yomg'ir yog'dimi? Mana shu yomg'irni yog'ishligini Allohga bog'lagan qalb Makkaga kira olmaslikni kimga bog'laydi? Allohning fazli bilan, Allohning xohishi irodasi bilan ular hozir qaytib ketayotgan bo'ladimi? Ko'ryapsizmi ummatni qanday Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tarbiyaladilar? Eng muhim bo'lgan o'rinlarda eng muhim bo'lgan dorilarni, ya'ni eng muhim bo'lgan qalbni davolovchi narsalarni aytdilar. Mana shundan kelib chiqib aytamizki, ilmi kalom degan narsalar bizni shariatimizga bu dog' tushirgan. Ilmi kalom bilan shug'ullangan odamlardan ba'zilar bilan gaplashib qolsangiz, ularda aytayotgan gapi shuki, bu ilmi kalom degan narsa shariatdan ali ham vali ham gapiravermasligi uchun bir qiyin bo'lgan qoidalar qilib qo'yilganki, kim o'sha qoidalardan o'tib nima qilsa keyin shariatda gapirishga haqqi bor, bo'lmasa gapirsa kofir bo'lib qoladi. Alhamdulillah 7 ta o'rinda kofir bo'ladi. Azonda 11 ta joyda kofir bo'ladi. Va hokazo va hokazo. Mana shunday qilib turib, ummatni tamomiy shariatdan uzoqlashtirishlikka olib kelingan. Hattoki shu ilmi kalom degan kitoblarni varaqlang, ichida na bitta oyat bor, na bitta hadis bor. Yana uni ismi ilmi kalom aqida kitobi. Aqida kitobi iymonning asosi haqida gapirmoqchi bo'lgan narsa kitobda birorta joyida na oyat, na hadis bor. Ummat mana shu endi ilmi kalomdan gapirsangiz hech narsani tushunmaydi hech kim. Qarab turaverasiz, hech narsani tushunmaysiz. Mana shu narsalar ummatda mu'tazililarni chiqishligi va o'shalarga o'xshagan toifalarni chiqishligiga olib keldi. Qodariylar mana shu bilan adashdi. Ular aql bilan o'lchab hamma narsani. Mu'tazililar, jabariylar, murji'alar bular hammasi mana shu aqlga ergashib turib, shariatdan adashib ketib qoldi. Vaholanki shariat bizga odamlar tushunadigan juda ham sodda bir narsalarni keltirgan edi. Agar bu mavzu agar tushunarli bo'lgan bo'lsa yana bir boshqa mavzuga ko'chib o'tamiz. Bu shundayki, shariatda bizga kelgan arab tilida bizga aytilinadigan narsalar, masalan shariat o'zi bizga arab til bilan kelgandan keyin aytilingan narsada asli maqsadlar bor va qo'shimcha tabiiy maqsadlar bor. Asli maqsadlar va tabiiy, ya'ni qo'shimcha maqsadlar bor. Bu qanday? Shariatda masalan aqimus solah deganda, aqimus solah deganda bundan bizda nimani xohladi shariat? Namoz o'qishligimizni xohladi, shundaymi? Va hokazo. Va atu zakata, zakot beringlar deyapti. Mana shu narsalarni aytilib, nima uchun shariat aytgan bo'lsa, o'sha asli maqsad bo'ladi. Nima uchun aytgan bo'lsa asli maqsad. Asosan shariat asosiy ko'zda tutgan narsasi shu bo'ldi. Qur'onni tarjima qilgan kishi, hadisni tarjima qilgan kishi asosan shu narsasini tarjima qiladi. Ammo ikkinchi qo'shimcha nimalar maqsadlar bor. U maqsadni tarjima qilib bo'lmaydi tarjima qilgan paytda. Uni qachonki tafsir qilsa bo'ladi. Undan bir ba'zi bir odoblar, axloqlar, ba'zi bir foydalar chiqishligi mumkin, lekin to'g'ridan to'g'ri odamlar bir narsani tushunmaydi undan. Ya'ni masalan Imom Shofiy rahimahulloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislari, agar sizlarning bittalaring uyqudan uyg'onsa, qo'lini suvga tiqmasin dedilar. Hadisga e'tibor bering. Agarda bittalaring uyqudan tursa, qo'lini suvga tiqmasin, chunki u odam bilmaydi bu qo'li qayerda tunagan, uni bilmaydi. Mana shu hadis nima uchun aytilyapti? Oddiy masalan ummatun ummiyaga bo'lgan savol mana. Hadis nima uchun aytilyapti? Suvni najos qilmaslik uchun aytilyaptimi?
suvni najas qilmaslik uchun aytilmayapti, tamom. Endi bundan asl maqsad shu. Bundan endi qo'shimcha bir foydalar chiqadiki, qo'shimcha foydalar, demak, ozgina najas agar suvga aralashsa, suvni najas qilar ekan degan gap chiqadi bundan. Imom Shofiy rahimahulloh oz bo'lgan suv, agar qullatayn deydi, u kishi qullatayn deganligi 2 bochka suv. Agar 2 bochkadan suv oz bo'lsa, o'shanga agar bir tomchi bo'lsa ham najas tushsa, suvni najas qiladi degan gapni mana shu hadis bilan aytganlar. Bu hadisda oz bo'lgan suv najas bo'ladi degan yo'q-ku. Bu yerda hozir suvni umuman qo'lini suvga tiqmasin deyilyapti. Mana shu asli maqsad. Yana bitta masalan, xo'p, ahkomlardan emas, bu o'zimizda oddiy bir hayotdan bitta misol kelib osonlashtiraylik buni. Men sizga aytdimki, men kecha men supermarketga bordimdan keyin bir narsalar supermarketdan sotib olib keldim desam. Sotib olib keldim deydigan bo'lsam, siz bilasizki, bozor kuni supermarket ishlamaydi. Bozor kuni supermarketlar dam oladi hamma joy. Keyin men aytdimki, kecha borib turib, supermarketdan narsalar sotib oldim, o'qildim, buqildim deb sizga gapirib berdim. Keyin yana gaplashib o'tirgan paytda men bozor kuni boruvdim desam, "Yo, sen bozor kuni bormadim deb aytding-ku, supermarketga bordim deding-ku. Supermarket ishlamaydi-ku bozor kuni." Demak, meni aytgan gapim bozor kuni emas, boshqa ish kuni ekanligini siz nimadan tushundingiz? Supermarketga bordim degan gapimdan tushundingiz. Mana shu bitta gapni gapirib, o'zi asli maqsadim u emas, men kunda aytish emas maqsadim. Maqsadim men shu ish uchun bir joyga borib kelganimni bildiribman. Lekin meni asli maqsadimdan tashqari qo'shimcha bir foydalar chiqadi bu gapdan. Mana shu foydali shariatda ham xuddi shunday. Bir narsa aytilinadi, ana o'sha aytilgan gapdan qo'shimcha bir foydalar olinadi. O'sha qo'shimcha foydalar ham shariatning maqsadi bo'ladi. O'sha uchun ham shariatni o'rganaman degan odam arab tilida o'rganmasa, shariatni yaxshi tushunmaydi. Masalan, Qur'onda er-xotin bir-biri bilan ajralgan holatini Qur'on bizga ahkomlarini aytadiki, va alal mavludi lahu rizquhunna va kiswatuhunna bil ma'ruf. Agar er-xotin ajralsa, o'rtada bola bo'ladigan bo'lsa, bola bo'ladigan bo'lsa, o'sha bolani otasi haligi taloq qilingan ayolni yedirishligi va uni joy bilan ta'minlab kiydirib, ta'minotini qilib turishligi kerak degan. Ya'ni u ona bolani emizyapti. O'sha emizadigan onani taloq qilingandan keyin bu ota nafaqa berib turish kerak. Oyat shuni aytayapti. Lekin mavludun lahu degan gapidan bola otaniki ekan degan gap chiqadi. Ya'ni nisbatda bola otaga berilyapti. Lahu degan kalima bilan nisbatda bola otaga berilyapti. Menimcha mavzu sal qiyinlashib qoldi. Yana inshaalloh bu nimada misol bilan yana osonlashadi. Yana Qur'onda masalan bir oyatda aytilganki, onalar bolasini val validatu yurdi'na avladahunna hawlayni kamilayn. Onalar bolalarini 2 yil komil emizadi dedi. 2 yil komil emizadi deyildi. Boshqa oyatda keldiki, va hamluhu va fisaluhu 30 shahra. Uni emizish va sutdan homila vaqti va sutdan ajratish vaqti 30 oy deyildi. Boshqa oyatda 2 yil emizadi deyildi. Boshqa oyatda bo'lsa emizish bilan homila vaqti 30 oy deyildi. Demak, 2 yil emizishga bo'lsa, homila bilan emizishlikni vaqti 30 oy bo'layotgan bo'lsa, homila muddati qancha bo'lib qoladi? 6 oy qoladi. Lekin shariat homilani muddati 6 oy demoqchimi? Yo'q, uni maqsad uni aytgan yo'q-ku. Asli maqsadi shariatni maqsadi birinchiligi 30 oy degan paytda shariat haligi ota-onani onani bola ustidagi haqlari ko'pligini aytib bermoqchi. 30 oy sen uchun bu ona qiynalgan. Homila bo'lgan va seni emizgan. Mana shunda 30 oy qiynalgan degan maqsadda aytayapti. Unisida bo'lsa onalar taloq bo'lgan paytda bolasini emizish, bola o'rtada qolib ketadi. Sen qaraysan degan paytga borib qolganda shariat shu narsani bayon qildiki, onalar bolasini 2 yil komil emizadi degan. Erni haqqi borki, xotinidan talab qilishlikka bolani 2 yil emizasan deb turib. Ya'ni hukm shu uchun aytilgan. Lekin bundan boshqa bir foydalar ham chiqaveradi. Demak, shariatning maqsadi 2 xil bo'ldi bu narsadan. Birinchisi asli maqsad, ikkinchisi qo'shimcha maqsadlar. Lekin bu qo'shimcha maqsadlardan bizga foydalar, odoblar, axloqlar chiqadi. Asli maqsad lekin o'sha shariatda to'g'ridan-to'g'ri aytilgan narsa bo'ladi. O'sha uchun ham asli maqsad bo'lmagan holatlarda kishilarning ismlari ochiq oshkor aytilmaydi. Masalan, vaja rajulun min aqsal madina. Shaharning bir tarafidan bir odam yugurib keldi. Kim o'sha odam? Va aqsal madinati deyapti, bir shaharni qaysi shahar u? Qaysi qishloq u?
وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ Ularga bir qishloq ahlini zarbul masal qilib bering. Ularga payg'ambarlar kelgan vaqtda deyilyapti. Kim u payg'ambarlarning ismlari nima? Qaysi qishloq u? U maqsad emas shariatda, asosiy maqsadi u emas. Asosiy maqsadi u payg'ambarlarning ismlari kim? Yoki ashabul kahf haqida gapirganda innahum fityatun amanu bi robbihim va zidnahum huda. Ular bir yigitlar edi. Nechta edi u yigitlar? Allohu alam. Nechtaligi muhim emas ularda. O'sha uchun shariat muhimmasligi uchun ham ular soni muhimmas berdi. Muhim ularni qilgan ishlari muhim. O'sha qilgan ishlari haqida Qur'on gapiradi. Va robatna ala qulubihim iz qamu faqalu robbuna Alloh. Ya'ni bizni Robbimiz Alloh deb aytgan paytlarida mana shu gap kerak o'zi. Ko'p bunaqangi masalalar juda ham ko'p. Yoki Fir'avn oilasidan bir kishi rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu deb keladi. Ya'ni mu'minu ali fir'avn Fir'avn oilasida iymonini yashirib yurgan bir kishi bo'lgan. Musa alayhisalomni keyin Fir'avn ushlaylar uni qibtiylardan birini o'ldiribdi deb Fir'avn Musoni ushlashlikka hukm chiqargan paytda u Fir'avndan eshitiboq yugurib borib Musoni ogohlantirdi. Ey Muso, men seni ogohlantiraman, hozir Fir'avn senga hukm chiqardi ushlab seni o'ldirishlikka, tez chiqib ket degan. O'sha odamni vaja rajulun, ya'ni bir kishi keldi, mu'min odam keldi deb aytilyapti. Kim uni ismi nima? Uni ismi muhim emas uni. Mana shu muhim emas bo'lgan joylarda shariat uni sanog'ini yoki uni qaysi qishloq, qaysi shahar ekanligini yoki kimlar ekanligini masalan ba'zi bir joylarda oti bilan ismi bilan aytgan. Tabbat yada Abi Lahabin va tabb. Mana Abu Lahabni qo'li qursin va quridi ham. Ma aghna anhu maluhu va ma kasab sayasla naron zata lahab va imro'atuhu Ummu Jamil uni xotini deb turib aynan o'sha odamlar haqida oyat tushdi. Ularni Rasulullohga bo'lgan zulmi juda qattiq bo'lganligidan aynan ismi bilan oti bilan atab keldi. Lekin shariatning maqsadi, umumiy maqsadi muayyan bir shaxslarni ko'rsatib berish emas. Shariat muayyan bir sifatlarni ko'rsatib berishlikka maqsad qiladi. O'sha uchun ham Qur'onda ismlar to'g'risida e'tibor berilmaydi. Ular ochiq-ochiq ismlar yoki sonlar kelmaydi. Ba'zi fuqaholar hayzni aksar muddati 15 kun bo'ladi deganiga dalolat olishgan, ya'ni ayollar hayz bo'lgan paytda eng ko'p muddati 15 kun hayz bo'lishligi mumkin degan Imom Malik rahimahulloh aytgan gaplar bu. Hanafiylarda hayzni eng ko'p muddati 10 kun. Bunda hadis bor, ya'ni aqallul hayz 3 ayyam va aktsaruha 10 ayyam. Hadisda lekin nimasida gap bor sihatida. O'sha uchun fuqaho boshqa fuqaholar bu hadisni olishmagan. Ya'ni ba'zi fuqaholar hayzni aksar muddati eng ko'p muddati 15 kungacha boradi. Agar 15 kundan keyin ham ayol kishidan qon kelishligi to'xtamasa, 15 kundan keyin ham tugamasa, bu istihoza qoniga aylanib ketadi. Ani o'shani daliliga Rasulullohning hadislarini keltirishgan. Ya'ni aytadiki, tamkusu ihdakunna shatra dahriha la tusalli. Sizlarning bittalaring uyida yarim oy, ya'ni oyni yarimi namoz o'qimay o'tiradi-ku dedilar. Ya'ni ayollarning holatini gapirib bergan paytda ularni naqisatul aqli va din. Sizlar dinlaring, aqllaring noqis. Shu noqis bo'la turib, har qanday puxta erkak kishini aqlini ozdirasizlar deb gapirgan paytlarda ey Rasululloh, ularning dinini nuqsonligi nimada? Dinini nuqsonligi nimada desa, hayz bo'lgan paytda namoz o'qimaydi, roza tutmaydi. Ya'ni oyni yarimida roza tutmay turadi-ku dedilar. Oyni yarimida roza tutmay turadi-ku deganligidan, demak oyni yarimi 15 kun bo'ladigan bo'lsa, hayz 15 kungacha bo'lar ekan degan narsani aytgan. Lekin Rasululloh hayzni gapiryaptilarmi hozir? Yo'q, ularni dini noqis ekanligini tushuntirib bermoqchilar. Lekin o'sha narsadan fuqaholar mana shunaqangi tushunchalarni olganlar. Demak, qisqasi bu narsa oxirgi, men o'ylaymanki bu narsa sal qiyinlashib qoldi darsimizni oxirida. Shariatni bizdan maqsad qilgan narsasi, shariat nima uchun keldi? Shariat bizga tushuntirishlik uchun keldi. O'sha uchun ham bizni shariatimiz juda ham ochiq, oydin. Mana shundan keyin biz botiniylarni aqidasi qanchalik xato ekanligini bilamiz. Botiniylar degan bir toifa chiqqan. Bu botiniylar o'sha sufilarni aynigan sufilar. Sufilar deganda albatta
noto'g'ri yo'ldagi sufilarni nazarda tutamiz, ana shu aynigan sufilarni aqidasi judayam aynib ketgan holati ko'rinishi. Ya'ni Qur'ondagi har bitta Qur'on lafzlarini, hadisdagi lafzlarini asli ma'nosidan tagida boshqa bir ma'nolar yotadi degan gapni chiqargan ular. Bu o'zimizda haligi Umar Hayyomga nisbat berilib aytilayotgan ba'zi she'rlarda ham keladi. Alloh taoloni yaxshi ko'rishlikni u may deb atagan. Mayxonaga borib may ichaman degani mayxona deb masjidda aytgan. Masjidga borib namoz o'qiyman degani ekan u. Mayxonaga borib may ichaman. Eshitgan bilmagan odam Umar Hayyom bir alkash odam bo'lgan ekan deb tushunadi. Kim ko'rib kelibdi jannat do'zaxni, senga jannat bo'lsa bo'lsin, menga may bo'lsa bas deydi. Ya'ni jannat do'zaxni o'rib amal qilmay yurgandan ko'ra, undan ko'ra mana menga may bo'lsa bas degani Allohning ishqiga berilib masjidda o'tirib namoz o'qiyman. Bu qaysi o'zbek shu narsadan shu gapidan shuni tushunadi? Masjidga bordim men namoz uchun, rost aytsam na namoz na niyoz uchun, joy namoz o'g'illab edim eskibdi, yana sekin keldim joy namoz uchun. Umar Hayyom o'g'ri ekan dedi eshitgan odam. Oddiy bir o'zbekka buni o'qib bersangiz, o'g'irlik qilgan ekan, joy namoz o'g'illab edim eskibdi, yana keldim joy namoz uchun deyapti. Yo'q, Umar Hayyom berda nazarda tutganki, uni o'zlaridan eshitsangiz, joy namoz deganda o'zi bilan Alloh o'rtasidagi robitani aytadi. O'g'illadim men shu odamlar borib quruq namoz o'qib ketaversa, men borib masjiddan o'shanaqangi joy namoz olib kelaman. O'sha robitani olib keluvdim, yana eskiribdi, yana yangilash uchun boryapman degan narsani aytgan ekan. Lekin qaysi o'zbek o'sha narsada shuni joy namoz deganda Alloh bilan o'zini o'rtasidagi robitani tushunadi. Bu gapni burish degani, gapni o'zini o'sha xalq ishlatgan lug'atidan boshqa yerga qarab burish, u narsa noto'g'ri narsa. Xuddi shu narsani shariatga ishlatgan. Juda bir ajib, juda bir munkar gaplarni gapirgan ular. Innalloha ya'murukum an tazbahu baqara oyatida Alloh taolo sizlarni sigir so'yishga buyuryapti deganda baqoradan maqsad Oyishani aytayapti degan. Kim aytdi buni? Baqoradan maqsad Oyisha deyapti. Va shajaratul mal'unata fil Qur'on. Qur'ondagi la'natlangan daraxt deganda shajaratul mal'una Bani Umayyani aytayapti degan. Aqimus solata degani ahdlaringni yangilanglar degani. Kutiba alaykumus siyam degani sizlarga roza farz qilindi deb tushunamiz. Arab tilida shunday kutiba alaykumus siyam sizlarga roza farz qilindi. Ular aytadi, pirlaringni, o'zlaringni, murshidlaringni sirini saqlaylar degani bu. Allohumma ista'an, ya'ni bu narsada din hech narsa qolmaydi. Mana shu narsalarni yo'qotishlik uchun aytiladiki, shariat bizdan maqsad qilgan narsasi nima? Shariatni bizdan maqsad qilgan narsasi ifham, ya'ni odamlarga tushuntirishlikni xohladi shariat. Odamlar tushunsin bir narsani. Lekin mana shu aqidadagi odamlar bir qancha yil ummatga boshchilik qilgan. Ibn Nabulsi rahimahulloh Imom Zahabiy o'zini siyarida keltiradilar. U kishini shahid deb qachon zikr qilsalar yig'lar ekanlar. Shu kishi aytgan ekanlar, agar bir odamni 10 ta o'qi bo'lsa, 9 tasini botiniylarga qaratib otish kerak, bittasini masihiylarga qaratib otish kerak degan. O'sha paytda xalifa botiniy aqidasidagi odam bo'lgan. Buni eshitgandan keyin chaqirib kelib turib, sendan bizga xabar keldi, shunaqa der ekansan deganda, yo'q men bunday demayman degan ekan. Men aytamanki, agar bir odamni 10 ta o'qi bo'lsa, 9 tasini sizlarga otib, 10-inchisini ham sizlarga otsin deyman degan. Ya'ni bularni o'sha aqidasi shunchalik buzuqligidan aytgan. Terisini tiriklay shilib olishga buyurilgan ekan. Hech kim buni ijro qilmaganda bir yahudiyni olib kelib turib, shuni bajartirgan ekan. Boshini tepasidan boshlab terisini tiriklay shilib olingan ekan. Shu yuragini to'g'riga kelguncha u kishi bitta oyatni qaytarib turgan ekan, kana zalika fil kitobi mastura deb. Bu narsa o'zi lavhul mahfuzda bor edi, qadarda bor bo'lgan narsa edi, shunday bo'lish kerak edi degan. O'sha yahudiyni ham rahmi kelganligidan oxiri yuragiga bir pichoq sanchib olgan ekan. Shu bilan dunyodan o'tgan Imom Zahabiy rahimahulloh u kishini shahid deb ataganlar, haqiqatan ham eng shahodatni olisi bo'lgan bu. Alloh taolo hammamizni o'zini dinida sobit qilsin, dinida faqih bo'lgan kishilardan qilsin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.